Hammaga salom, Free Firechilar. Sizlar bilan har doimgidek Xonfire bo'ladi. Bugungi videomizda biz tekinga logo olishni o'rganamiz. Sizga hech kim pul bermasangiz, logoni "Ma senga logo" deb berib qo'ymaydi. Ko'pchilikdan logo so'radingiz, lekin rad javobini oldingizmi? Demak, sizga men yordam beraman. Qani bo'lmasa, ketdi. Bizning mehnatimizni qadrlagan holda kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'ying. Birinchi qiladigan ishimiz, Telegram поиск ga kirib olib, mana bunaqa yozamiz. Habibullayev Live Islam Xon. Boshqacha qilib yozsangiz, klonlar chiqadi va aldanib qolishingiz mumkin. Mana, birinchidagi Xonfire'ga kirib olamiz. Mana, ahamiyat beringlar, nomer ham turibdi. Shunga keyin "Assalomu alaykum" deb yozamiz. Va men yozganimizdan keyin "Men kanallarga obuna bo'ldim. Tekinga logo berasizmi?" deb yozamiz. Va keyin menga сразу kelganidan keyin tekshiraman va obuna bo'lganingizdan keyin men sizga tiniq va yaxshi logoyingizdan beraman. Video shunaqa qisqa, like bosib obuna bo'linglar. Xayr, salomat bo'linglar.